Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Navbatdagi obyektimiz qo'shni davlat Qirg'iziston, O'sh oblast, Qaqirpilton qishlog'idamiz. Aziz do'stlar, bu siz ko'rib turgan shinamgina masjidimiz Qaqirpilton qishlog'ida. Bu masjidimizga o'z hissamizni qo'shmoqchi bo'ldik va Ijora mini plitkamizdan установка qilib beryapmiz. Brickwood brendi asosida ishlab chiqarilayotgan bu фасадный plitkalarimiz issiqqa, sovuqqa juda chidamli. Kompaniya tomonidan 30, 40 va undan yuqori yilga kafolat beradi. Aziz do'stlar, bizga juda ko'p savol va murojaatlar bilan chiqishadi. Bu plitkalarimiz orasi шов ini nima va qanday to'ldirsak bo'ladi? Bizda 3 xil цвет затирка miz bor. Och серый, to'q серый va oq. Bu plitkalarimizga och серый dan затирка qilib berdik. Ko'rib turganlaringdek, xuddi shu ko'rinishga ega bo'ldi. Kimda kim shunaqangi декоративный plitkalar kerak bo'ladigan bo'lsa, to'g'ridan to'g'ri bizga murojaat qilishingiz mumkin. Pastda nomerlar qoldiramiz. Siz izlagan sifat va kafolat bizda.